Tezkor ob-havo ma'lumoti O'zgidromet markazi ogohlantiradi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Gidrolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videosiga bir like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan sonni Xudoyim doim qo'llasin. Joriy yilning 22-dan 24 sentyabr kunlari uchun ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Faqat respublikamizning tog'oldi viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yomg'ir yog'adi. Shamol shartdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 12-17 daraja, kunduz kunlari esa 28-32 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.